Dasturimiz davom etadi. O'zbekistonda Alibaba xalqaro elektron tijorat tarmog'ining biznes maktabi ochiladi. Bu haqda Oliy va o'rta maxsus ta'lim vazirligida China Campus Network Xitoy universitetlari uyushmasi rahbari bilan bo'lgan uchrashuvda ma'lumot berildi. Uyushma rahbari mamlakatimizda 13 mayga qadar bo'lib, El yurt umidi jamg'armasi, O'zbekiston yoshlar ittifoqi, Savdo sanoat palatasi va bir nechta ta'lim muassasalarida uchrashuvlar o'tkazilishi rejalashtirilgan. Tafsilotlar bilan hamkasbim Jobir Asqarov. Xitoy bugun innovatsiyalarni amalga tatbiq etish, ixtirolarni patentlash bo'yicha dunyoda yetakchilardan biri. Bu davlat talabalarning ta'lim olish reytingida Osiyoda birinchi, butun jahonda Amerika Qo'shma Shtatlari va Buyuk Britaniyadan so'ng 3-chi o'rinni egallagan. Ayni paytda Chin yurtida 400 ming nafardan ziyod xorijlik talaba ta'lim olmoqda. China Campus Network Xitoyning 28 nufuzli oliy ta'lim muassasasini birlashtirgan uyushma. Uning Indoneziya, Janubiy Koreya, Hindiston, Rossiya, O'zbekiston va boshqa davlatlarda filiallari ishlab turibdi. 2017-yilning dekabrdan yurtimizda ham CCNning filiali ish boshladi. Ayni paytda filial 4+1 dasturi bo'yicha abituriyentlarga Xitoy oliy o'quv yurtlarida o'qish imkoniyatini taqdim etmoqda. Oliy va o'rta maxsus ta'lim vazirligida o'tkazilgan uchrashuvda ikki tomonlama erishilgan kelishuvlarning bugungi holati, yangi imkoniyatlar kelgusida birgalikda amalga oshirilishi rejalashtirilgan loyihalar muhokama qilindi. Uchrashuvda shuningdek Xitoy universitetlari uyushmasining yaqin hamkori Alibaba korporatsiyasining biznes maktablarini O'zbekistonga olib kirish imkoniyatlari ko'rib chiqildi. Uyushma rahbari Webster universitetining O'zbekistondagi filiali va Jahon tillari universiteti huzuridagi ilmiy amaliy markaz rahbarlari bilan ham uchrashib, imkoniyatlar bilan tanishdi. Talabalar ishtirokidagi muloqotda yoshlarga China Campus Network haqida batafsil ma'lumot berildi. O'zbekistonga ilk tashrifim va umid qilamanki, safarim davomida uyushmamiz hamda yurtingiz ta'lim tizimiga juda katta foyda keltiradigan kelishuvlarga erishamiz. Hukumatingiz biznesga qiziquvchi yoshlarga xayrxoh, ularni qo'llab-quvvatlaydi. Alibaba xalqaro elektron tijorat tarmog'ining biznes maktabini O'zbekistonda ochish taklifimizni o'zbek hamkasblarimiz qo'llab-quvvatlagandan xursandmiz. Endigi vazifamiz mazkur biznes tizimini o'qitishga talabgor ta'lim muassasalarini o'rganish. Masalan, Webster universitetining O'zbekistondagi filialida Alibaba GET dasturini o'qitishga imkoniyat yetarli ekanini ko'rdim. O'rganishlarni davom ettiramiz. Eslatib o'tamiz, Xitoy universitetlari uyushmasi rahbari yurtimizda 13 mayga qadar bo'lib, qator uchrashuvlar o'tkazishi rejalashtirilgan. Tadbirlar so'ngida manfaatli hamkorlik memorandumlari imzolanishi ko'zda tutilmoqda.